Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun ozgina ma'lumot bermoqchiman. Energetika haqida ozgina ma'lumot bermoqchiman. Fakt, dalil bilan dokazat qilib beramanki, energetik organizmga foydasi bormi yoki zarari bormi? Shuni hozir hammasini sostavlarini o'qib chiqdim. Hammasini dokazatsiya internetlarda ko'rib dokazatlisa va bizning klinikamizga juda ham ko'p keladi. Metro Lyublyonda yangi klinika ochganmiz. Bu yerda kardiolog, terapiya hamma doktorlarimiz bor. Har kun 2-3 kamida yoshlar ko'pincha kelyapti. 18 yoshdan to 30 yoshgacha yoshlar ko'p energetik. Har kun 3-4 bankadan energetik ichyapti. Yurak kasal bo'lib kelyapti, julka kasal, misol boshlari og'riydi, nimadan? Hammasini misol yurakning urishlari ko'payib ketgan, misol baland bo'lib ketadi urishlari. Davleniyalari ko'p baland bo'lib ketadi. 160, 180, 220, 240 larni ko'rganmiz. Yosh bolalarni ko'rganmiz. 18 yashar, 19 yashar Valbirjda ishlaydi, misol Ozonda ishlaydi, faqat energiya. Savobini so'rasak, nima ichasizlar? Hammasi energetik aytadi. Adrenalin yoki garilla boshqa energetiklarni ko'p ichgani hisobidan davleniyasi baland bo'lib ketadi. Shuningdek, yurak og'riqlari ko'p kelyapti. EKG qilsak, ritmlarning hammasi ritmi buzilgan. Yosh bolalarda iltimos, dalil, isbot bilan kasallar ko'p kelyapti. Shunaqa agar bironta ko'rayotgan bo'lsa, gruppalarga tarqasin, internetlarga, boshqa bloglar ham tarqasin, iltimos energetik ichmasin. Ko'p bolalar kelyapti har kun kasal bo'lib. Sizlar uchun misol bepul ma'lumot beryapmizki, sizlar uchun savob uchun обязательно ko'ringlar, tarqatinglar, iltimos ichmanglar unaqa narsani.